tales. Look around, enjoy the fun, 'cause we just begun. Just look. Hoy shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki ko'pchakda ular ishonar insonlarga. Мальчики и девочки. Hoy shirin toy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. Just look what fun, and we have just Akuka Grimm ertaklari. Prins Shahzoda Qurbaqa 1-chi qism. Qadim-qadim zamonda falak hali odamlarning iltijolarini tinglaydigan, yer yuzida duoibadni kuchi amal qiladigan vaqtda bir qirol yashagan ekan. Uni uchta qizi bo'lib, kenja malika g'oyatda go'zal ekan. Malikam, yo'l bo'lsin. Qayerga ketyapsiz? Sayr qilgani bir aylanib kelay. O'rmon ichidagi hovuzga bormoqchisiz shekilli. Toptiz, xotirlamay, qorong'i chiqmasdan qaytaman. Malikam, ehtiyot kerak. Ehtiyot bo'ling, a? Xo'p bo'ladi. Ваше Высочество, принц! Шахзодам! Мархамат кылып буякка бир карай. Жуда мухим хабар алып келдим. Немаге Генрих? Канака хабар? Қошни сарайдаги сохиб жамол малика сайрга чиққанмиш. Malika degan kanizaklari bilanmi yo o'zimi? Bir o'zi janob oliylari. Siz malika bilan tanishishingiz kerak. Mana nihoyat qulay fursat yetdi. Fursat-ku yetdi ya. Shahzodam, nega ikkilanyapsiz? Nimadan tortinyapsiz? Bor-yo'g'i bilan gaplashasiz xolos. Xo'sh buni nimasi qiyin? Malika juda go'zaldi. Go'zal bo'lsa nima bo'pti? Agar men shahzoda bo'lganimda u bilan suhbatlashardim. Ayol barasligi ham evi bilan-da, Genrich. O'ylab gapirsang-chi. Hozir oddiy qurbaqa bo'lsam, malika meni ko'rishi bilan orqasiga qaramay qochadi. Ruhsiz tushmasin, janob oliylari. O'sha jonvar kampir sizni sehrlab qo'ymasdan oldin qanday xushro'y yigit edingiz-a? Voy! Nima qilyapsan? Voy, var, nafas ololmayapman. Dadil bo'ling, shahzodam. Yuragim sezib turibdi. Siz malika bilan albatta tanishasiz. Meni ko'rib qochib ketmasa-ku tanisharman. Xo'sh, keyinchi.
Agar u bilan do'stlashsangiz, balki u sizni sehru jodudan xalos qilar. Yana o'z holingizga qaytardingiz. Shahzodam, harakat qilib ko'ring. Bo'pti, Genri. Biram charchadim ki, chanqab ham ketdim. Tarasha tushganda gap otib bo'lmaydi-ku. Yana u meni tarbiyasiz deb o'ylamasin. Voy. Oltin ko'pchim, biram chiroylisan-ki. Bu dunyoda men uchun sendan qimmatli narsa yo'q. Naqadar ajoyib. Qanday bo'lmasin, unga yoqishim kerak. Bo'lmasa, hammasi Чипаке чыкшы мүмкін. Жанап олайлары, шахзотам. Қачанғача ойланып отырасыз. Қандай бошлашты неме ахамияты бор, бошласайыз болды да. Ондай деме, бошлашты гәп көп. Тахан қопалли қылып көңілі ранжетіп қоймай. Қандикше қылып чайналып отыргүнісі кетіп қолады. Жон шахзада, бұла қолы. Бәлі тұрақ. Көрі әпсәмі? Малеке, өзі біла өзі авара. Шашпай тұр, тайярла олай. Oğlilere tizrak bu sengiz ki bunu paysalga solup bubaydı. Kayaktan bilesiz belki bunda fırsat başka kirmez. İltimas, beni şaşırma. Kunglimge kulak salıp görüşüm gerek. Har dakika ganimat ko tushunsangiz chi balki bu sizni oxirgi imkoniyatingiz bo'lsa. O'chirasanmi yo'qmi Genrix chalg'ityapsan axir diqqatimni jamlab olay. Bo'sh kelmang shahzodam. Yo'lini topganga o'xshayman. Voy. Voy. Pokati. Voy, qayoqqa ketdi? Voy. Voy. Voy, qo'rqdim. Qayerdasan? Mada suvni loyqalanganidan hech narsani ko'rib bo'lmayapti. Наверное, сыс, котокчам хоузна тубыге чушып кетті. Енді нема қылдым. Ой, шурым, котокчам чоқып кетті. Енді оны хеч қачан көре алмайман. Осыз қандай ешейман. Ой, бір нема көрін епті ма? Ахыр бұл, қолтын көптің чем ку? Эх, ұдайым, мені ташлап кетім апты, еғлегенлерімді ештікті, ағаны сызып келепті, өзлерімге еші алмайман. Қандай мөжірді? Құрып кетсін, өлген құрбақаны қолымге ұшылап алып ма бұл? E'tiboringiz uchun hali tiriyman, malikam, xavotirlanmang. Nima? Voy, jirkanchligini. Nimasi jirkanch?
Nega endi sizni bu mag'rur gaplaringizni eshitishim kerak? Kechirasiz. Kechirimiz o'zingizga siylov. Gunohim nima? Chalqancha suzib yursam, hech narsadan hech narsa yo'q, o'zingiz mahkam ushlab oldingiz. Hammasi tushunarli. Meni laqlatish uchun oltin qoptokchamga o'xshasin deb ataylab chalqanchalab sizgansiz. Hali ustimdan kulmoqchi bo'ldingizmi? Nima? Chiday olmayapman. Qandaydir bir qurbaqaga pulga bo'lib o'tirsam-a? Yig'lamasangiz-chi? Bu bir yashirmoqchilik xolos. Sizni masxara qilish xayolimga ham kelgani yo'q. Shu ko'pda qurg'urni deb o'lishimga sal qoldi. Yana ozroq siqqaningizda bir odamni yo'qi bir qurbaqani boshiga yetgan bo'lardingiz. Cholqin ko'tarish o'rniga kechirim so'rasangiz yaxshi bo'larmidi? Kechirim so'rash kerak. Sizda? Men? Ha? Kimdan? Mendan. Men malikaman. Qandaydir badbashara qurbaqadan kechirim so'ramayman. Bekorlarni aytibsiz. Tarbiyasiz ekansiz. Meni haqorat qilishga qanday jur'at etdingiz? Sizni odamga aytib beraman. Aytsangiz aytavering. Sizda janjalkash qiz bilan gaplashishni istamayman. Zayin ham. Nihoyat fikrimiz bir joyga chiqdi. Xayr, shilimshiq janob. Boringi, vaq, vaq, vaq. Nah. Shunaqayam jirrak qiz bo'ladimi? O'zi judayam chiroyli. Lekin o'lguday bachaxil. Xo'rs ekan. Meni nazariga ham ilmadi. Hafsalam qir bo'ldi. Ey Genrix, hammasini o'zing ko'rding, suhbatdan foyda chiqmadi. Ehtimol haqdirsan. Meni sehru jodudan faqat malikagina qutqarar. Shunday ekanki, boshqasini qidiramiz. Bunday sohib jamol bo'lmasa ham, odobli bo'lsin. Ha? Shahzodam. Yana nima deysan? Sekin orqangizga qarang. Malika hali ham shu yerda. Uni siz janoboylardan gaplashgisi bor. Yana bir urinib ko'ring. Hozirgina u menga nimalar demadi, qo'ysang-chi. Afu eting, lekin o'zlari ham nazokatli bo'lmaganlar. Axir janjalni u boshladi-ku. Mana qarang, bu yoqqa kelyapti. Janoboylarga aytib o'tirmang. Nima bo'lganda ham siz shahzodasiz. Men oddiy shilimshiq janobman. Pasiz. Birovni uyiga tumshig'ingizni so'rasiz, tiqishga uyalmaysiz ham. Bu hovuz meni uyim demoqchimisiz? Surbetlik ham uyi bilan-da. Hech ham surbetlik emas. Men shu hovuzda istiqomat qilaman. Oxirgi paytda. Bo'pti, siz aytgancha bo'lib qolsin. Hovuz sizning uyingiz. Bu boshqa gap. Marhamatingizni darig' tutmang. Koptokchamni olib berolmaysizmi? Qanaqa koptok? Oltin koptokchi, u sizni hovuzingizga tushib ketdi. O'shani olib bering. Ana endi nima uchun yo'ldan qaytganingiz ma'lum bo'ldi. O'sha oltin koptokchi men uchun eng aziz narsa. Agar uni qaytarib bermasangiz, hammaga sizni o'g'ri deb gap tarqataman. Bildingizmi? Xudo xayrisi bersin. Unaqa qilmang. Olib berasizmi? Hurmatli malikam, albatta olib beraman. Axir men o'g'ri emasman-ku. Unday bo'lsa sabrsizlik bilan kutaman. Nega endi o'zingiz ola qolmaysiz? Bu odatdan emas. Bu axir sizniki. Ammo oltin koptokchangizni ko'tara olmasam kerak. Yolvorib so'rayman. Koptokchani olib bering. Evaziga nima xohlasangiz jonim bilan bajaraman. Rostdanmi? Nima xohlasam? Ha, rost.
Mana ziragimni yoki munchog'imni olib qoling. Taqinchoqlaringizni keragi yo'q. Bu masa nima kerak? Do'st bo'lib qolsak. Tushunmadim. Do'stligingiz kerak. Men bilan do'st bo'lishingizni xohlayman. Men siz bilan do'st bo'lishim kerakmi? Demak, do'st bo'laman deb va'da bersam, Potterchamni olib berasiz. Ha. Bo'pti, roziman. Keling, do'st bo'lamiz. Rostdanmi? Aldamaysizmi? Yo'q, so'z beraman. Rahmat. Katta rahmat. Boshim osmonga yetdi. Sizni hozir ko'ptochingizni butunligicha olib chiqaman. Sizga suv sachratib yuborganimdan afsusdaman. Agar bilsangiz, shunday bo'ladi deb o'ylamovdim. Men ham o'zimni yaxshi tutmadim. Bular bo'lmas gaplar og'zimdan chiqib ketdi. Ko'ptochim suvga tushib ketganidan o'zimni yo'qotib qo'ydim. O'zrimni qabul qiling. Kelishib olganimizdan xursandman. Endi ko'ptokchani qidirsak ham bo'ladi. Kechirasiz, yana bir savol bersam maylimi? Qanday savol? Bugun siz bilan qasrga borsam bo'ladimi? Albatta, axir biz do'stmiz-ku. Yaxshi. Mendan marhamatingizni ayamaysizmi? Shubhalanishga o'rin yo'q. Sizni izzat-hurmatingizni joyiga qo'yaman. Undan chiqdi, qasrga boraman. Keyin siz bilan bir dasturxonda ovqatlanamiz. Shunday. Bo'lmasam-chi. Voy, kech bo'lib qoldi, uyga qaytadigan vaqtim bo'ldi. Sizni shoshirmoqchi emasman-u, iloji bo'lsa tezlashtirsangiz. Shundam, hoziroq so'ng'iyman. Yana bir savol. Qasrga borganimizdan keyin yarim kechgacha qolib ketsam, sizning yotog'ingizda tunasam bo'ladimi? Xotirjam bo'ling, mehmonlar uchun xonalarimiz ko'p. Siz bilan qolsam devdim. Shunday bo'lsa zo'r, aldamayapsizmi? Ey xudoyim, tezlatishni iloji bormi o'zi? Iltimos, soqchilar darvozani yopib olsa qasrga kira olmayman. Bo'ldi, kelishdik. Gidey charchadim. Madorim qomadi. Qasrga qanday yetib olaman? Oyoqlarim chalishib ketyapti. Ey, to'xtay, qayoqqa? To'xtay deyman. Sizga yeta olmayman axir. Meni ham olib keting, axir va'da berdingiz-ku. Ey, voh. Ishongim kelmayapti. U meni aldab ketdi. Ha? Malika yolg'onchi bo'lib chiqdi.
Bu qanday bo'lmasin, oltin koptokchasini qo'liga kiritish niyatida edi. Qurbaqa bilan do'st bo'lishga roziman desa-da, ichida uni ermak qilayotgan edi. Koptokchani qo'liga kiritishi bilan qurbaqaga bergan va'dalarini butkul unutdi. Над лесом шом qorong'usi qopladi. Qurbaqa xavf-xatarlarga qaramay qasr tomon yo'l oldi. U qo'rquv nimaligini bilmasdi. Uni butun vujudini qanday bo'lmasin qasrga yetib olish ishtiyoqi qamrab olgan edi. Ertagini davomini kelasi safar aytib beraman. Enjoy the fun, 'cause we just begun. Just look what. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. O'zlarimizni chin do'st tutaylik hayvonlarga, chunki cho'pchakda ular ishonar insonlarga. Never ends the shining twinkle tears and the brave that never fears. Just look what fun. Malchiki i devochki. Hoy shirintoy bolalar, qo'shiling davramizga. Ertaklarning sururli sirin ochamiz sizga. Just look what fun and we have just begun. Akuka Grim ertaklari. Shahzoda qurbaqa 2-chi qism. Qadim o'tgan zamonda bir qirol yashagan ekan. Uning 3-ta qizi bo'lib, kenja malika sohib jamol ekan. Malika, qayoqqa ketyapsiz? Bir aylanib kelay. Kunlarning birida kenja malika o'rmonda sayr qilib yurib, bexosdan qo'lidagi oltin koptokchasini hovuzga tushirib yuboribdi. Voy, oltin koptokcham tushib ketdi. Sizga yordam berishim mumkin. Agar siz bilan do'stlashishga va'da bersam, koptokchamni olib berasizmi? Shu hovuzda yashaydigan qurbaqa aslida yovuz jodugar sehrlab qo'ygan shahzoda edi. Shahzoda qurbaqa malikaga oltin koptokchangni hovuz tubidan olib beraman, evaziga esa meni qasrga olib borasan dedi. Malika koptokcha uchun har qanday shartga rozi edi. Qurbaqa shahzoda koptokchani hovuzdan olib chiqishi bilanoq va'dasini unutgan malika qasrga qarab ketdi. Shahzodaning xizmatkori Genrix qattiq xafa bo'ldi. Chunki shahzodani sehru jodudan faqat malikaning muhabbatigina qutqara olardi. Agar malika qurbaqani sevib qolsa, shahzoda yana asl holiga qayta olardi. Ay. Yana ozgina harakat qilsam, kechki ovqatga yetib boraman. Xayriyat, yetib keldim. Ilgari seni bu yerda hech ko'rmagan edim. O'rmonda yashayman. Meni malika mehmonga taklif etgan. O'zi qayerda? Meni uni yoniga olib boring. Nimalar deyapsan? Juda qiziq ekansan-ku. Malikalarimiz juda ham odobli, qurbaqalar bilan ishi yo'q. Meni aldayman deb o'ylama. Voy,
Aldayotganim yo'q, rost aytyapman. Nima qilyapsan? Qo'y var. O'sh qayoqqa olib ketyapsan? G'irt ahmoq ekansan u. Senda insof bormi o'zi? Qayoqqa qo'yib bo'lding? Har bir laqillata olmaysan meni. Ular shu yaqin atrofda ovqatlanayotgan bo'lsa kerak. Ha. Malika, kechki ovqatga marhamat. Lekin sizni ko'rganimdan behad xursandman. Ovqatga vaqtida yetib keldim deb o'ylayman. Etali bo'lsa qurbaqa-ku. Nima bo'ldi qizim? Bir nimadan qo'rqib ketdingmi? Bir orta bef eshik orqasida yashirinib turdimmi? Nega ranging o'chib ketdi? Yo'q, otajon. Bo'lmasa eshikdan nariroq tur. U yerda qurbaqa bor. Qurbaqa? Ha, qurbaqa kelibdi. U eshik ortida turibdi. Buni nimasi kulgili? Malika, iltimos, eshikni oching. U men o'rmonda yashaydigan qurbaqa, siz bilan ovqatlangani keldim. Maynavachilikni yig'ishtirib, eshityapsanmi? Bu maynavachilik emas, opajon. Похоже, он чувствует себя самым... О, это нормальный мемон, и псабля ямчик. Ахыр мен, просто нам қазірге обырыман деп вады берген едім. Eshitdingizmi janoblar? Qizim hech kimdan so'ramay, alla kimlar bilan do'stlashib yuribdi. Buni ustiga yigitlar bilan. Shundaymi? Hech qanaqa yigit emas, bor yo'g'i bir qurbaqa. Hech narsaga tushunmayapman. Nima bo'lganini batafsil gapirib ber. O'rmonda sayr qilib yurgan edim. Bexosda oltin qoptiqcham hovuzga tushib ketdi. Qayoqdandir shu qurbaqa paydo bo'ldi-yu, agar men bilan do'stlashishga va'da bersang, qoptiqchangni olib beraman dedi. Men unga aytdimki, Malikam, o'sha qurbaqa men bo'laman. Taklifingizga binoan keldim, marhamat qilib eshikni oching. Iltimos. Qoptiqchamni sirayam ko'zim qiymadi. Qurbaqa saroyga bir o'zi kela olmasa kerak deb, unga mayli, do'st bo'lamiz deya qoluvdim. Eshikni och qizim. Nimalar deyapsiz? Nahotki qurbaqani ichkariga kiritsak. Do'st bo'laman dedingmi? So'zingni ustidan chiqishing kerak. Eshikni och. Qurbaqa bo'lsa nima qipti?
Tezroq eshikni och. Otajonimiz yangi do'stingni ko'rmoqchilar. Qizaq hali o'zi mehmon bo'lib ketdi-da. Ja qizig'a. Rahmat, malikam. Voy. Qurbaqamsan, qurbaqa. Bo'lishi mumkin emas. Janob oliylari, ijozat bering, o'zimni tanishtiray. Sizga qarashli o'rmonda yashaydigan qurbaqaman. Men esa qirolman. Marhamat qilsinlar. G'oyat xursandman. Samimiy iltifotingiz uchun minnatdorchilik bildiraman. Ma'lum bo'lishicha, qizimga yordam beribsiz, a? Sizga samimiy minnatdorchilik bildirishga ijozat bergansiz. Go'zal sohib jamol qizingiz bilan bo'lgan bir lahzalik uchrashuvni hech qachon unutmayman. Ostonada biroz kuttirib qo'yganimiz uchun uzrimizni qabul qilgaysiz. Hoy xizmatkorlar, qara mehmonga qaranglar. Meni ma'zur tutasiz. Ijozatingiz bilan malikaning yoniga o'tirsam devdim. Bo'ldi nima, aybiyati bor. Malikaga koptokchasini olib berayotganimda shartlashib olgan edik. Iha, shunday deng, bundan xabarim yo'q ekan. Mehmonga malikaning yonidan joy hozirlang. Hojati yo'q, otajon. Bizda mehmonlar uchun alohida joy hozirlangan. Iltimos qilaman. Siz bilan yonma-yon o'tirib ovqatlanishga ijozat bering. Yo'q demang. O'tinib so'rayman. Malikam. Yo'q, xohlamayman. Axir siz va'da bergan edingiz-ku. Qizimizni jahli chiqyapti. Hazilni yig'ishtiring. Hazil? Men hazillashayotganim yo'q. Qirol hazratlari. Bu hazil emas. Malika o'z va'dasini bajarmaslikka haqqi yo'q. Soz berdingmi? Ustidan chiqishing shart. Qirol juda adolatli edi. U qurbaqaning iltimosini bajarib, malikaning yoniga o'tqazdi. Oy. Oy, naqadar mazali taomlar. Urmadli mehmon, oling, tortinmang. Ko'nglingiz tutsagan narsani yeyavering. Benihoya mamnunman. Ijozat bersangiz, malik ichayotgan sho'rvadan totib ko'rsam. So'rab o'tirmay, bemalol ichavering. Iching. Sho'rvani malikaning idishidan ichsam maylimi? Albatta, bemalol. Buni men bir umr orzu qilgan edim. Bo'lmasam-chi, tortinmay ichavering, marhamat. Ishonchim komilki, birga ovqatlanayotganingizdan malika ham xursand. Buni ustiga qizimiz so'zini ustidan chiqadiganlardan. Qani qizalog'im, mehmonga sho'rvangdan berchi. Marhamat, mana, bemalol ichavering. Jonim bilan. Ma'zur tutasiz, qornim shunaqa ham ochgandiki. Juda ko'p yurdim. Mazali ekan. Yurdim emas, sakiradim desam to'g'ri bo'ladi. Biz shunaqa sakirab-sakirab yuramizda. O'zingiz ko'rib turibsiz-ku. Malikam, sizga nima bo'ldi? Qornim to'ydi. Rahmat. Yolg'on gapirish yaxshi emas. Ovqatga hali qo'l ham urmadingiz-ku. Bemalol ovqatlanavering, marhamat, qoshiqni oling. Sho'rva juda ham mazali bo'pti. Oshpazingizni qo'li dard ko'rmasin. Boshqa taomlar ham shunaqa mazali bo'lsa kerak-a? To'g'rimi, malika? Sizga nima qildi, hurmatli mehmon?
Kuzum sizni xafa qilib qo'ymadimi? Yo, janob oliylar, hammasi joyida. Tashvishlanishga hojat yo'q. Iltifotingizdan benihoya mamnunman. Azizim, qizimizni nega qiynaysan? Bechora hali tuz totgani yo'q. U so'z bergan. Va'dasini bajarmaslikka yo'l qo'ymayman. Bu bizga yarashmaydi. Qiziq, shirinliklarga ham joy topilarmikan? Maza. Shu yerda meni qo'yib yuboringlar. Unga ko'rsatib qo'yaman. Sizga biroz zahmat yetmadim, hurmatli mehmon. Hech qisi yo'q. Bu betartiblik uchun ma'zur tutasiz, bu ko'pakni albatta ta'sirini beraman. Iltimos, uni jazolamang. To'g'risini aytsam, muhtaram qirol, o'lguday charchadim, biroz dam olsam degandim. Vaqt ham mahal bo'lib qoldi. Ehtimol biz bilan saroyda tunab qolarsiz. Katta rahmat. Taklifingizni rad eta olmayman. Sizni malika taklif etgan, uni o'zi joylashtiradi. Minnatdorman. Mumkin bo'lsa, malikani xonasida tunasam. Bemalol. Qayerda xolasangiz, o'sha yerda turishingiz mumkin. Mehmonni dam olish xonasiga olib bor. O'tajon. Bergan va'dasidan tonish yaxshi fazilat emas. Bu senga dars bo'lsin. Nahotki qurbaqani yotog'imga kirishiga yo'l qo'ysangiz. Bu mening qirollik so'zim. U boshingga ish tushganda yordam bergan. Menga minnatdorchilik bildirishing kerak. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Mehmon bilan birga yotog'inga bor. Malika, malika, yuragim yorilib ketay deyapti. Yig'lamang axir. Yig'layman, yig'layveraman. Meni o'z holimga qo'ying. Jahlingiz chiqmasin-u, menga e'tibor berishingizga to'g'ri keladi. Axir otangizni gapini ikki qilmaysiz-u. Siz yovuz maxluqsiz, o'lgidek ayyorsiz. Ko'nglingiz ham xuddi avtobush rangingizga o'xshaydi, bildingizmi? Demak, meni hech qancha ham yoqtirmas ekansiz-da. Ko'rishni ham istamayman. Ko'rganim ko'zim yo'q, ko'rganim ko'zim yo'q. Eshitdingizmi? Nima uchun? Negaligini shunchoqqacha tushunmadingizmi? Yaxshi tushunib turibman. Meni haqiqatdan ham yomon ko'rasiz. To'g'ri. Sizni menga nisbatan shunaqa nafrat chulg'ab olganki, boshqa narsa to'g'risida o'ylashga irodangiz yetmaydi. Nafrat odamni halok qiladi. Bundan qutulish uchun menga ko'ngil qo'yishingiz kerak. Ortiq chidolmayman. Meni qutqaringlar, qutqaringlar meni. Malika, o'zingizni bosing, iltimos, yig'lamang. Gapimga quloq soling. Tanishganimizga atigi bir kun bo'ldi. Men siz to'g'ringizda uncha-muncha narsa bilib oldim. Siz esa meni haqimda deyarli hech nima bilmaysiz. Axir do'st bo'lishga va'da bergansiz-ku. Do'stlar bir-biriga nisbatan e'tiborli bo'lishlari kerak. Hozircha meni yomon ko'rasiz, ammo biroz muhlat bering. Ishonchim komilki, siz bas biling, eshitishni ham istamayman. Meni o'z holimga qo'ying. Siz bilan do'st bo'lib qolishni juda-juda istayman. Sadoqatli va mehribon do'st bo'laman. Juda sirbet ekansiz. Nega endi? Yotog'imga chiqyapsiz. Yo'qol bu yerdan. Oy.
Qurbaqa janoblari. Qurbaqajon, tirikmisiz? Voy xudoyim. U o'lib qotdi-ku. Nima qilib qo'ydim? Endi nima bo'ladi? Kechiring. Kechiring meni. Bunday bo'lishini istamagandim. Endi nima qilaman? Odamni jahli chiqib qasrdan butunlay quvib yuboradilar-ku. Yovuz jodugar sehrlab qurbaqaga aylantirib qo'ygan shahzodaman. Siz uning jodusini barbod qildingiz. Qo'llaringiz menga tegishi bilan yana odam qiyofasiga kirdim. Nima? O'sha qurbaqa sizmisiz? Demak, tirik ekansiz-da. Sizdan juda minnatdorman. Meni asl holimga siz qaytardingiz. Oh, g'aroyib mo'jiza. Agar sizga biror qo'l bo'lganda, otam meni qattiq qo'ygan bo'lardilar. Menga baxt kulib boqdi. Omadim keldi. Juda baxtiyorman. Pastda arava shay turibdi. Sizni o'z qasrimga taklif qilaman. İlk ko'rganimda yoq maftun qilib qo'ydingiz. Ahdim qat'iy. Menga turmushga chiqing. Qaroy qiron yoshlariga oq fotiha beribdi. Sadoqatli Genrix aravani hozirlabdi. Yosh kelin kuyov shahzoda yashaydigan qasr tomon yo'l olibdilar. Ular baxtli, saodatli turmush qurishibdi. Shunday qilib, ertagimiz nihoyasiga yetdi.